Moshinaga от души lekin mehr berib minishgan ekanda. Video registratorlari bor, CC monitorlari, Magicar pultlari, Mers deflektorlar, suvlarni qo'yib qo'yishganini qaranglar. Gorilla adrenalin qilib, mexanika коробка ekan. Moshinamiz 98 ming kilometr masofani bosib o'tgan ekan, bor yo'g'i. Чехол larni qarang, ideal. A videoga layk bosmaganingizga ham ancha bo'lib ketdi, lekin boy akam, bitta bosib qo'ying. Sizdan nima ketdi, to'g'rimi? Tars tars bosib qo'ysangiz, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Qarang, 2021, mexanika, 98 ming пробег. Agar siz o'ylayotgan narxdan ham arzon qo'yadigan bo'lsam, videoga layk bosasiz, arzon birovga obuna bo'lasiz. Bo'ladimi? Kelishdikmi? Joningiz sog' bo'lsin. Ho'p, to'rtinchi поколение metan, gaz ballonlari ham bor, salon освещение va tablo освещение lar ham qilib qo'yilgan. Yaxshi diska bilan yaxshi ballon ham taqib qo'yilgan. Гербовый, лобовой larni ham urib qo'yishdi mana. Xo'p, краска siga keladigan bo'lsak, kapotni o'zi краска bo'lgan, крыло larga o'tmagan и усилитель i o'ziniki родной sepilgan. Xo'p, mashinani holati yaxshi, bir tekisda bo'lib turibdi mana. Hali ham layk bosmadingiz-da. Siz bilan qanday kelishsak bo'ladi? Kelisha olamizmi, biz kelisha olmaymizmi? Keling yaqinroq. Ha, narigi tomon калинка sida краска si bor ekan, keling. Mana shu калинка ni o'zida краска bor ekan, boshqa joyda yo'q ekan, xudo xohlasa. Bemalol keling, проверка qiling. Agar sizga yoqsa, ha, layk hali ham bosmadingiz. Bitta layk bosib, repost tugmasini bosib qo'ying. Shu videoni borib Nexus 3 ishqiboziga yoki bo'lmasam "O'rtoq, yaxshi Nexus chiqsa, menga aytgan" deydi. Siz шустрый siz, mashinalarga narxlarga tushunasiz. Shu videoni shunday поделиться qilib tashlab qo'ying. O'zlari biladi o'rtog'ingiz bosib yuborishini. Xullas, ko'p gapirmasdan, "Narxini aytgin, ukam" deb kommentariyaga yozasiz. Siz uchun shu mashinani 6900 dollarga qo'yib beramiz. 2021, 98 ming пробег da, gaz pas hammasi bor. Oldi sotdiga faqat 6900 ga bosib yuboringlar.